Dada, chaqirgan ekansiz. Kamolga qani? Texnologiya. Ha, mayli. Hozir do'konga borasan, 95 qora choy olasan, tushundingmi? Qaytarchi? 90 95 qora choy. Bo'ldi, ma pul. Tur. Qora choy 95. Oy, choy, choy, moy. Kirsam so'z e. Naski. E. Esimdan chiqib ketdi-ku. Dadam omlet qiladi. E. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, kim bu? Ha, o'g'lingizni do'konga chiqarganmidingiz? Ha, chiqargandim, tinchlikmi? Ha, shu nimaga chiqargandingiz? Sizga nima, kimsiz o'zi? Aytmayapti nimaga chiqarganini. E, uf. San nimaga jo'natgandim? Shuni sizdan so'ragan keldim. Choyga jo'natgandim-ku. Xo'p. Choy berib yuboring. Qanaqa choy? E. Qora choy. Oddiy qora choy, tushundingmi? Ye, onang. Ko'k choy berar ekansiz, ko'k choy bering. Xo'p, qanaqasidan? 95, 100, 101. E, e, e. Manavi 95 ko'k choy. Manavi 110 ko'k choy. Manavi 92 ko'k choy. Mana aka, o'zingiz tanlab oling. O'g'lingiz bor urib xit qilib yubordi-yu. Qora choy aytmovdimmi mabodo? Uf, charchab ketdim. Fireball.